Amakim yo'q-ku bizlarda. Endi bor. Turinglar, kutib olamiz. Ey baba, to'xtang qani? Qani amakim? Mana kamakim bacham. Lekin jam hozir man oilamizda bo'lib turgan situatsiya umuman tushunmay turibman. Man ham tushunmay o'tiribman. Buvim bizlardan kichkina bo'lsa, amakim endi tug'ildi. Onasi nemsa oilamiz paraganda bo'lib ketibdi-ku. Aka, lekin bitta yaxshi taraf bu. Erta amakim katta bo'lgandan keyin bizga ish buyurolmaydi. Bizga zo'r bo'ladi. Mana qarang, bova, shu yoshda shu ish yarashamin de, hamsalar oldida nima degan odam bo'ldik biza? Bachalarim, kim amakisiga alla aytib beradi? Hali amakim zo'r bo'ladi. Buvamga oson bo'lmadi. Zokirjon, Jabborjon, kim amakisiga pampers olib kelsa chupa-chupus beraman. Borolki, Bor o'zing ol, man bormayman. Yur qabrga boramiz. Agar siz pampers bering bitta. Bu как раз mana Elara Baby tagliklari Yaponiya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan. Taglikning ichki qismi paxtadan, ustki qismi bambukdan tashkil topgan. Premium mahsulot bo'lganligi uchun mutlaqo allergiya ham bermaydi va namlikni o'tkazib yubormaydi. Agarda ukajon magazinda kelishga urinsang, Uzum marketdan zakaz qilsang ham bemalol bo'laveradi. O'zi kim olyapsan uka?